Ha, canım, nimalar qilyapsan? Internetda xiyonatkor erkaklar haqida zo'r ma'lumotlar bor ekan. Yo'g'i, qanaqa ma'lumot ekan? Xiyonatkor erkaklarning birinchi belgisi doim burnini kovlab yuradigan. Shunaqa deb. Ikkinchi belgisi doim qusrab yuradigan. Ajoyib ekan, juddayam, juddayam, ajoyib. Uchinchisi yolg'on gapirayotganda kulimsirab turar ekan. Shunaqa deb. Eng qizig'i, 4-tinchisi soch tez to'kilib ketar ekan. Qara, birortasi ham menga to'g'ri kelmas ekan. Men bor qolay jonim qop. To'xtang, hali eng asosiysini eshitmadingiz. Birortasi ham menga to'g'ri kelmas ekan-da, ayolni aldab yurar ekan. Yaramaslar, yolg'onchilar. Yaxshimi shular? I love you.